har bir yutuq ortida mehnat, ishonch va to'g'ri tanlov yotadi. Xorijda o'qish bu jasorat, yangi imkoniyatlar sari dadil qadam. Bugun biz sizni Avstraliyaga talabalik vizasini qo'lga kiritgan maqsadli yigit Shijoatbek bilan tanishtiramiz. Salom hammaga. Men ismim Shijoatbek. Andijondanman. Yoshim 21da. Yaqinda men Avstraliyaga talabalik vizasini qo'lga kiritdim. Endi Central Queensland universitetida Master of Business Management yo'nalishi bo'yicha o'qishni boshlayman. Bu qaror men uchun katta qadam. Yangi mamlakat, yangi tajriba, yangi imkoniyatlar beradi. Men biznes sohasida chuqur bilim olib, global fikrlaydigan yetuk kadr bo'lishni niyat qilganman. Kelajakda esa o'z xalqim uchun foydali loyihalarni amalga oshirishni reja qilganman. Shu jarayonda menga har doim yordam bergan, hujjatlari va viza jarayonlarida to'g'ri yo'l ko'rsatgan Everstudy Consulting jamoasiga chet eldan o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Endi esa oldinda yangi bosqich. Avstraliyada orzularim sari qadam qo'yish. Avstraliyada ko'rishguncha.